Mana qadrli do'stlar, mana hammom duşlar uchun mana bunday o'sha o'zimizni qo'lbola yasalgan pechkalarimizni bir ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu ham o'sha hammomga qilingan pechkamiz mana. Bu o'sha zanglamaydigan materialdan qilingan ekan. Bu ham to'pga sirka mana bu joyda o'sha ham to'pga mana tent qo'yilgan, ham to'pga ham o'tinga isirgan isitish uchun moslangan mana bu pechkamizni ko'rishimiz mumkin. Hozir ichkariga kirib, ichkaridagi Aleksiyni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu o'sha mana shu tashqaridan yoqiladigan bu joyda bu. Hozir ichkariga kirib, ichkarilarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ichkariga kiramiz. Mana ichkarida mana xonamizni ko'rishimiz mumkin. Mana tepalari o'sha betonli qilib qilingan mana. Bu o'sha yechinish xonasi. Mana bu yerda o'sha sochiq, ochiq hammasi ko'rishimiz mumkin. Mana bu joyda esa o'sha motori, o'sha hamma narsalarni ko'rishimiz mumkin. Bu yer ham o'sha to'pli pol bo'lgan bu pastda. Mana to'pli pol bo'lgan. Ha, mana ko'rib turganingizdek, bu yer o'sha pastda mana to'pli pol bo'lgan. Pastdan sirka. Qaysi? Mana buni shu to'pli polni shu motorchik ekan. Mana bu mana suvniki bu. Mana filtr o'sha tozalab turadigan. Bu yer shu to'pli pol bo'lgan polni mana pastlari o'sha kafeldan qilingan. Mana xona. Mana bu esa o'sha pechkamiz mana. Pechkamizni birinchi sizlarga ko'rsatib o'tsam mana. Mana shu pechka. Bu pechkamizga shu 60 litr suv ketadi deyishdi bu yerga. Shu hozir mana ko'rdingiz, tashqaridan shu o'tin yoqsangiz ham bo'laveradi. Yes. To'pga uloq bo'lsangiz, to'pga ham surar ekan mana shu. Ham bu xonani isitar ekan, ham suv ham isitib berar ekan, ham ariston vazifasini ham bajarar ekan bu pechkamiz mana. Morg'isi tepadan chiqib ketgan. Mana shunday holatda mana bu joyiga shu tosh-toshlar solib qo'ysangiz ham o'tinni yaxshilab yoqib turib, bu yerga shunday suvni sasangiz parlab, bemalol bu yerda parlab yuvinsangiz ham bo'laverar ekan mana. Juda ham ajoyib o'sha o'zimizni moslab qilingan o'sha zanglamaydigan materialdan qilingan pechkamizni ko'rishimiz mumkin mana. Agarda sizlarga ham mana shunday baniya, dush, mana shunday pechkalar qurdirmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, ustaka bilan bog'lanishingiz mumkin. Mana shunday dush, xobbom, to'pli pol, mana shunday qanday santexnik bo'yicha mana shunday o'choq, qozon, xullas hamma ish bo'yicha mana shu ustakamiz mutaxassis shogirdlari bor, yetarli, bemalol sizlarni xizmatingizga tayyor. Bemalol mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilib, ustaka bilan bog'lanib gaplashishingiz mumkin. Qadrli do'stlar, mana shunday hammom dushlar qanchaga tushyapti hozirgi kunda bu haqda ham. Hozirgi kunda ustakamizni yechish bo'yicha shu mana shu bitta yechinish xonasi va mana bitta yuvinish xonasi, mana shu pechkalar hamma-hammasi bo'lib, mana shu shu kabinamiz ham shu bir yil oldin qurilgan ekan. Bu yerga shu 15 million nari beri rasxod ketgan ekan. Mana shu holatga kelgunga qadar noldan qurilgan bu, noldan qurib bitkazilish uchun mana shuncha rasxod ketar ekan do'stlar, qadrli do'stlar. Mana shunday, mana shunaqa gaplar bemalol ustam bilan bog'lanishingiz mumkin.